Labbey eshitaman. Nima gap ishxonada? Sutdaman. Boraman bir soatda. Ha. Sen aytgan ish qilgan, bir soatda boraman dedim inson. Bo'pti, gap ko'p aytirmaginda, menga hamma ishlar qilib qo'ygan. Borib tekshiraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima murojaat bilan keluvdinglar? Biz ajrim bo'yicha keluvdik. Ajrashmoqchimiz. Ey inson, bir pas sabr qilib turgin. Tushunarli. Hozir o'zim chaqirib boraman. Gap tushunasanmi yo'qmi? Boraman. Sizlar nima murojaat bilan keluvdinglar? Ajrim. Tushunarli. O'zim chaqiraman hozir. Bo'pti, men ichkariga kiryapman. Yuragim ketamiz biz uzoqlarga. Ketsak balkim tushmasmidik tuzoqlarga. Bardoshimiz yetar balki azoblarga. Lekin yetmas bardoshimiz xiyonatga. Yur yuragim ketamiz biz uzoqlarga. Bevafolar yo'q makon yuroqlarga. Azoblar yo'q armonlar yo'q makonlarga. Yur yuragim ketamiz, yur yuragim. Rahmat deymiz, bizni tashlab tashlab ketganlar. Shafqat deymiz, bizga azob azob berganlarga. Nima ham deymiz, bizni yomon yomon deganlarga. Yur yuragim, yur ketamiz. Rahmat deymiz, bizni tashlab tashlab ketganlar. Shafqat deymiz, bizga azob azob berganlarga. Nima ham bizni yomon yomon deganlarga. Yur yuragim, yur ketamiz. Alo. Alo. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Kelasizmi? Ovqat tayyor edi. Zarina, bugun uyga bora olmayman. Muhim ish bilan safarga ketdim. Meni bugun kutma. Bo'pti. Rahmat deymiz, bizni tashlab tashlab ketganlar. Shafqat deymiz, bizga azob azob berganlar. Nima ham deymiz, bizni yomon yomon deganlarga. Yur yuragim, yur ketamiz. Sormadılar. Yur yuragim,
Zarina. Yur bu yerlerden kaçıp gitmemiz. Afsus bu siz öyle gençelik olsan yemez. Çından sevip sevip kadrine yetmediler. Hiç bulmasa hiç bir bana kıymadılar. Halin ne deyip ne deyip derdini sormadılar. Yür yür agar yür ketemez. Rahmat deymez bizni taşlap taşlap gitgenler. Şavkat deymez bizge azap azap bergenler. Nima ham deymez bizni yaman yaman. Yürü yürü agam, yürü ketemez.